Assalomu alaykum hammaga. Limon tumaniga keldik. Hozir Spark mashinasi uxlab qolgan ekan. Egasi chaqirdi, mana uxlangan. Safe funksiya tushib qolgan, shuning uchun mashinani o'zimizni uxlab olgan. Hozir ochilgani yo'q, egasi qarab turibdi. Mashinani ochib berishga harakat qilamiz. Kalit mashinaning ichida. Pultlar ichiga turibdi. Mashinani olib turing. O signalizatsiya ishlab ketdi. Kal turibdi orqaga mening. Okay. Bu funksiya tushib qolgan ekan. Hozir funksiyani chiqaraman. Tag yozib qo'yibdi. Save funksiya tushib qolgan bu. Mashin save funksiya tushsa o'zimiz qufla oladi. Mashina ochildi, chiqarib qirilgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilamiz. Hammaga rahmat.